Bu migrant 600 kilometr uzaqlıqdakı qışlağa yetib alış üçün ayaq yələn yölgə çıxdı. कौन सा जिला है? छतरपुर। छतरपुर जिला जी। तो कैसे जाइएगा? पैदल जाएंगे। पैदल जाइएगा तो पैदल तो बहुत दूर है, आप कैसे पहुँचिएगा? कुछ सावधानी ना कुछ सरकार कर रही है। चप्पल आपके? चप्पल टूट गई। तो एक काम कीजिए, आप मेरा वाला आएगा पहन के देखिए, ये आएगा तो आप पहनी। नहीं नहीं पहन लो, आपका रास्ता बहुत दूर है, मैं तो इंतजाम कर लूंगा अपना, आप पहन के देखो आता है क्या, पहन लो। Ular Haryana Ambala degan tumandan yo'lga chiqishgan. Biz ko'rishgan joygacha 250 km masofani piyoda bosib o'tishgandi. Ular butkul hoydan toygan edilar, ham jismonan ham ruhan. Ularning ahvolini ko'rib chidab turolmadim. Shu zahoti oyog'imdagini yechib berdim. Keyinroq bu oila avtobusda uyga yetib olibdi. Lekin juda ko'p migrantlar karantin tufayli ishsiz qolganlaridan keyin uylariga yetib olishga harakat qilyaptilar. Bu insonparvarlik inqirozi. Hatto bugun ham charchagan, chanqagan va och odamlarni yo'lda ko'rish mumkin. Bolalar, hatto 9 oylik homilador ayollar, nogiron kishilar uyga piyoda yetib olmoqchi bo'lishyapti. Mart oyidan buyon avtomobil yo'llarida yoki temir yo'llarida o'nlab insonlar nobud bo'ldilar. Hukumat va'dalar beryapti, ammo uddasidan chiqish qiyin, chunki bu tig'ining ikki tarafi ham o'tkir qilichga o'xshaydi. Erkinlik berilsa yuqtirish holatlari ko'payadi, karantin ushlab turilsa esa odamlar ochidan o'lishlari mumkin. Ikki holatning ham oqibati ayanchli. Bu tig'ning ikki tomoni ham o'tkir qilich. Hukumatning, bizning hammamizning bo'ynimizga tushgan yuk bu. Sarkar bhi sab do dhari talwar pe is waqt jo hai dekh raha hu main.